Assalomu alaykum, aziz do'stlar, Qo'shko'pir yangiliklari obunachilari. Bugungi videomiz, xudo xohlasa, Qo'shko'pirdan bo'ladi. Qo'shko'pir Chamanzor mahalla. Chamanzor mahallada ishlaydigan, pekal bo'lib ishlaydigan Alimbayani Massakeli ishi срочно sotiladi. Yili 86 yil. Qadimki Massakil, lekin hali toza ekan. Yani balonlari ham beri toza. Hozir bir qator ko'rib chiqamiz. Benzin, benzin yuridan. Tamam. Endi o'zingiz bir tushuntirsangiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Shu mototsiklni sotib olib qo'yacak edim. Hamma narsasi remont bo'ldi. Motorlar qo'yildi. Povоротлari, svetlari, signallari hammasi 100% yanadi. O'zine 100% garantiya. Biz sotishga bir majbur bo'ldik. Shuning uchun shuni efirga chiqarib sizlarga bir taqdim qilishni niyat qildim. Tek pasportlari hammasi joyida, hech qanday muammosi yo'q. Buni Alimboy qachon oldingiz? Massakilni. Yaqinda oldim. Ha. Hava. Şu svet yolları, dinamları hemmasini tozalatgandan keyin bir zarurchilik bo'ldi, sotishga majbur bo'lyapman endi. Ha, bo'lmasa sotmayacak edingiz. Sotmayacak edim. Shu qizimni davolatacakman. Ha. Qizingizga sutcha eksponat bo'ladi. Pul arterit kasalligine ne bo'ldi? Shuning uchun shu qizimni davolatish maqsadida Xudo shifo sotishga bersin. majbur bo'ldim olam endi. Bo'lmasa o'zimdan niyatlab olib kelgandim buni. Ha. Edindan. Yaxshi. Qayda bu Alimboy buni necha kilometr yurdi? 1 litr benzin bilanmi, 10 litr Men bilanmi? usini bilinman Bilmaysan. lekin havo usini bilinman. Ishqil bu qadim. 10 litr benzin oladi. Ha. Hava. Hamma narsasi 100% ustani qo'lidan chiqdi. Ustani uzatib bergan usta 3 yil garantiya berdi. Ha. Buzilmas. Günlarına borib uzattirib keldim. Bu yerlar ham uzatganim yo'q. Молодец. 3 yil Hamma yerdan garantiya bergan tozaladi. bo'lsa. Eng shu povоротлari, virajlari, havo, dinamlari, svichalari, ichini aptollari, hamma tok yo'llari, povorotlar yanida hammasi 100% garantiya. 3 yil garantiya beradi ustam. Ha, молодец. Garantiya bergan. Bu narsalar lekin toza ekan. Haqiqatdan Hamma balon, yer prujin. paketlar ham toza, hech qanday Ha. nalik yo'q. Hali o'zim haydaganim ham yo'q. Bir remont ettirib keldim. Telar ham toza ekan lekin telar. Ayni shu remontdan chiqartirdim shuni. Kapremont o'tibdi anang. Hava kakab remont ettim shuni. 1986 yilda ishlab chiqarilgan Muraviy mototsikl. Yana. Lekin bu hozir noyob, ko'p odamda yo'q уже, bang. Endi hava bu yerlarda men yo'q. Bu yerlarda men ko'rmadim. Hozirgi chiqqan toza yani elektrikalarni ko'raman. Ha, elektroniklar Benzinlarnikini bor. ko'raman, lekin bu xilini men ko'rmadim bu o'rtada. Ha, bu necha kilodan ko'taradi ekan? Bu yerdan xabaringiz yo'qmi? Bu yerlardan bilinman lekin. Texpasport yozilmadan Tek necha kilo? bak, o'zini bilinmayman, bilsangizlar. Hamma narsa. Lekin bir odamlik lekin. Hava shunday qo'yib shu yerlarni. Shunday bir natamiz, agar netchak odam, olacak odam texpasportni shunday o'qib ko'rib olaveradi. Tek pasport, hech Texpasport yozilgan bo'ladi. bir- Ha, hammasi. O'zbekiston tek pasport shu. Shuni qotirib ko'raverasizlar. 3 yil garantiya berding buni ustasi. Uzatib bergan ustam tok yo'llaridan, dinam yo'llaridan 3 yil garantiya. Chunki remont shuni qo'ldan chiqdi. Ha. Hava. 3 yil garantiyasi bilan berdi. Ina bu ручной tormozimi bu? Bu artana. Artana, Ha, bu- artana bu o'tirgan yerda xalos foyda turib artana urib beradi. Orqaga O'zi yur. задняя bosadi. Ha, задняя bosadi. Hava, задняя bosadi. Bu arvasi cho'nkaram, Yo'q, cho'nkarmaymi? yo'q, cho'nkalmaydi bu. Shu durishda turadi. Shu durishda. Bor, chunki hozirgi zamonniki cho'nkaladi bular. Hava, chunki ina ichini tushirilgan. Ha. Hava, ina. Ha. Hava. Nomerlar ham Ha, turibdi. nomerlar ham bor. Qara, tek pasport bo'ladi. Ina, botqaga tortilib. Ajoyib. Hava. Bu yer ochiladi ekan lekin, Hava, yonbosh. keyin ochiladi o'n xil. Yon taraf, ha, orqasi ochiladi ekan. Ha, ochiladi. Ha. Ko'rsat. Ha. Zo'r. Bir narsalar yuklab Endi netaveradilar. xo'jalik ishlarine bop. To'g'ri. Hava. Texnikaga tushungan odam bu narsaga tushunadi. Ha. Texnikaga To'g'ri gap. tushungan odam. Necha odam chiqadi ekan bu? 120 ga qo'yibdi. Davlat hisobida yine. Lekin speedometr ishlamaydi. Ishlamaydi. Yo'q. O'zingiz haydab ko'rdingizmi hali? Yo'q, haydab ko'rmadim. Hozir yonib turibdi. Avval benzin sasa. solganadi. Hozir benzin yo'q, yonmaydi Yo'q, данный hozir moment. benzin solmay ko'p. Mana shu xaridor kelsa, o'zini To'g'ri, ko'rgan yoq, yerda ha, benzin ishlatib solib, ko'rib haydab ko'rib olaveradi. Hava. Tushunarli. Bu свет lar yonadimi? Hammasi. Bu yo'q, bular yonmaydi, Ha. Поворот lar yonadi. Поворот, orta stop, tormozni bosganda stop yonadi keyin. Ha, gerakenlar Hava, ishlaydigan. hava, asosiy gerakenlari. Поворот lar ishlaydi. Поворот lar 100% ishlaydi. Hamma narsasi toza. Ha. Shuning uchun 3 yil garantiya berdi ustani o'zi. O'zining ishini. Sazı только pul kerak, ya Hava. barter ne, unga bunga almashtiramiz endi bo'lmaydi. shu- Только pul chunki sotishingiz man kerak. Tushundim. Sotishim kerak. Qizingiz Hava, shu qizimni kasal, davolатacakman. Ha, Urganchda областной davolataman. Tushundim, tushundim. Majburlikdan sotyapman. Esa telefon nomeringizni aytib berasizmi? 97dan Aha. 221 Aha. 28 55. Постоянно ishlab turadi. Постоянно ishlab turadi Alimboy ota. 97dan 221. Aha. 28 55. 28 55 ekan. Kime qiziq bo'lsa, bemalol telefon urib kelaverasizlar. Ha, bahosini ham aytib berasizmi? Bahosini o'zim 12 million deb turibman. Ha. Shu pul mendan chiqdi. Ha. Hava. 12 million. Ha? 12 million hava. Aha. Uni yo qo'shib ham turganim yo'q, yo olib ham turganim yo'q. Shu hava. Gelishtirib Bundan bir hava bor, Gelishtirib berasizlar yeri bor, ustunda. kelishadigan yeri bor. Aladon bo'lib kelsalar gelishtirib chiroylatib Ha, berasan. Endi bir baribir xayr ko'rishda ham narsa bor tomonimizdan. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ladi desa, kimga qiziq bo'lsa telefonlashib bemalol kelaverasizlar. Gelishtirib beradi ekan ajoyib etib.